mani yana ruhiy kasalliklar shifoxonasiga qaytarishga urinishlar bo'ldi. 3 marta mani izlab kelishdi. Ko'chadaligim sababli qutulib qoldim. O'sha sababli chiqib ketishga majbur bo'ldim. Nima uchun bunday bo'lyapti deb o'ylaysiz? Faoliyatimni davom ettirganman. Bundan tashqari ular o'sha ma'muriy qamoq muddati davomida qilingan g'ayri-insoniy xatti-harakatlar, yana ruhiy kasalliklar shifoxonasida nimalar bo'lgani haqida agar ommaga oshkor qiladigan bo'lsam, jurnalistlarga intervyu beradigan bo'lsam, mani umrbod tiqvorishlari haqida aytishgan, majburlab dorilar berishgan, ukollar qilishgan, qo'rqitishga urinishlar bo'lgan, har xil bosimlar qilishgan, ma'muriy qamoq muddatini o'tayotgan paytimda urishgan, yechintirishgan, menga shizofreniya tashxisini qo'yishgan. Siz shifoxonada chiqqan paytingizda, demak, davolanib bo'ldi, ya'ni boshqa davolanishga hojat yo'q degan xulosaga kelinganmidi? Tibbiy nuqtai nazardan olinganda, men sog'lomligim haqida aytishgan, endi davolanib bo'ldi deyishgan, lekin to'g'risi, meni olib chiqqanda ham doktorlar bilan gaplashtirmasdan ichki ishlar xodimlari kasalxonadan chiqib ketishgan. Sizning 2 nafar farzandingiz bor. Hozir o'zingiz chiqib ketdingizmi O'zbekistondan yoki oilangiz bilan birgami? Farzandlarimni olib chiqib ketishga sharoit va imkoniyat bo'lmadi. Ularni keyinchalik olib chiqib ketish rejamda bor. Mana siz aynan sizni yana qayta davolashga urinishlar tufayli hatto bolalaringizni ham tashlab chiqib ketganingizni aytayapsiz. Ya'ni faqatgina davolash tahdidimidi bu yerda yoki boshqa chuqurroq sabablarni ko'ryapsizmi? Buni oxir o'lim bilan tugashi mumkin edi. Ular bir umr tiqvarishga, kasalxonadaligimda menga aytishganki, hozir senga nisbatan hech nima qilmayapmiz, lekin rostakamiga seni jinni qilib yuborish qo'limizdan keladi degan. Bu hatto o'lim bilan tugashi mumkin edi. Mana siz shifoxonadan chiqqaningizdan keyin ham sizga bo'lgan bosimlar va tazyiqlar haqida aytyapsiz. Bular demak bevosita Toshkentdan kelgan deb ishonasiz markaziy hukumatdan yoki bu Xorazm amaldorlarining ishlari degan fikrdamisiz? To'g'ri, Xorazm bilan ham qisman bog'liq, lekin asosan Toshkentdan, boshqaruv qismidan, ma'muriy qismidan bo'lgan deb hisoblayman. Chunki Namanganda bo'lgan voqealarni yoritganimdan keyin Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan menga nisbatan o'sha payti bosimlar ortib ketgan edi. Aynan bu narsa Toshkentdan bo'lgan deb hisoblayman. Shu sababdan chiqib ketishga majbur bo'ldim. Hozir qaysi mamlakatga ketdingiz? Yo'q, bu haqda hozircha ayta olmayman, o'zimni xavfsizligim nuqtai nazaridan. Xalqaro tashkilotlarga murojaat etdingizmi boshpana so'rab? Ha, albatta murojaat qildim. Endi javobini kutyapman. Birlashgan Millatlar tashkilotiga murojaat qildim. Sizning murojaatingiz qoniqtirilmasa, nima qilasiz keyin? Boshqa davlatlarda yashashda davom etaman. Hozircha qaytish niyatim yo'q. Vaziyat yumshasa, mana siyosiy islohotlar amalga oshiriladigan bo'lsa, albatta vatanimga qaytish niyatim bor.